AQSh Kongressi vakillari palatasi qo'mitasi a'zosi respublikachi Tim Burchett kutilmaganda o'zga sayyoraliklar borligini ma'lum qildi deb xabar berdi Daily Mail. Uning so'zlariga ko'ra, AQSh hukumati o'zga sayyoraliklar borligi haqida 19-asr oxiridan beri xabardor. Siyosatchining ta'kidlashicha, kosmik kemalar barcha zamonaviy fizikaga qarshi bo'lib, nafaqat havoda, balki suv ostida ham o'z harakatidan iz qoldirmasdan harakatlana oladi. Burchett shov-shuvli bayonot bilan chiqdi va unga maxfiy hujjatlar va videolar ko'rsatilganini ta'kidladi. Aslida AQSh hukumati o'zga sayyoraliklar borligi faktini 1947-yildan beri, ya'ni mashhur Rosalis hodisasi sodir bo'lgandan beri, Nyu-Meksikada Nyush halokatga uchragandan beri emas, balki 1897-yil, ya'ni Texasda Nyush halokatga uchragandan beri yashirib keladi. Mavjudotlar biz yetib bo'lmagan texnologiyalarga ega va agar o'zga sayyoraliklar xohlasa odamlarni allaqachon ko'mirga aylantirgan bo'lar edi. Lekin yerdan tashqari sivilizatsiya biz uchun xavf tug'dirmaydi, chunki ular hali birorta dushmanlik ssenariysini amalga oshirmagan. Ammo bu sodir bo'lganda insoniyatga o'zga sayyoraliklarga qarshilik ko'rsatish imkoniyati bo'lmaydi, deydi kongressmen.